Bunisi 90 santimetre. Mana. 90 gram. Ya o zaman ayağını diye arkaya taşıyıp durup gördüğünde 95'e varadı. 93 kilo var yaptım her şey. 93 santimetre. Bunisi ne olacak? Bunisi ne olacak? Bana bro. Otan tüm 1 metre diyeceğim bro. 1 metre. 98. 1-2 santimetre ağırlığa 1 metre. Assalomu alaykum. Otabek Uz kanalining hurmatli obunachilari va YouTube chorva ko'chat novosti ishqibozlari. Mana bugun 26-avgust haftaning shanba kuni. Bugun sizlarga biz sizlarga Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Do'stlik mahallasidamiz akalar. Bu yerda 2 dona mana shu ko'rib turganlaringdek shvet ko'chat novosti udarlaridan kelibdi akalar. Shularni narxlarini chiroyli qilib sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Albatta, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Yo'qsa, like'ni bosib, do'stlar birodarlarga va shunaqa kuzatib olaman, olib boqaman degan akalarimizga podlitsa qilib turasizlar va kanalimizni yangi ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib, albatta qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Shunga o'xshagan videolarimizda birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Qanunda, hurmatli obunachilar, videomizni boshladik. Albatta qo'limizdan kelgancha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Boshladik bunda akalar. Buni qarang, jonivor. Bo'yi akalar 1 metr chiqdi. Lekin orqani qaranglar, pastga. Xo'p, hurmatli obunachilar, birinchi bular yoshiga keladigan bo'lsak, mana bu katta to'royli ekan, hurmatli obunachilar, toza shved. Mana, to'ni ham o'zi aytib turibdi. Mana bu 3 oydan o'tib akalar. 3 yarim oyga borib qopti yoshi. Mana lekin ikkalasi ham hurmatli obunachilar sutga to'ygan jonivor ekan. Hop, yeb ichishi hamma yog'i sog'lom aka, bir nuqsoni yo'q a. Nuqsoni yo'q akalar. Sinab olishga beraverasan? Sinab olishga. Dastavkasini qanaqa qilamiz aka? Dastavkasini mashina topib beraman. Ha, mashina o'zlaridan. Mashina topib berishar ekan akalar, lekin olib ketish xizmati pul o'zlaridan ekan, o'zlaringizdan. Mana o'sta qarang. O'ta uzoq ekanlik. Xo'p, jo'p jupiga yopishtirib narx aytinglarchi aka. Bir yo'q, adena adena tamizmi? Yopishtirib ikkovga aytavering. 6,5, 7,5. Kichigi 6,5, kattasi 7,5 kami bor. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa narxlarni yaxshi qilib aytildi. Bugun avval bozorda ham novoslar, shunaqa novoslar juda ko'p keldi, syomka qildik. E'tiborlaringizga qiziqqanlar o'tib ko'raverasizlar. Narxni solishtirib deyman-da, endi bozordagi bilan uydagi chiqayotgan narx. Mana bu 6,5 million so'm kami bor, mana bu 7,5 million so'm kami bor. Hurmatli obunachilar, mana. O'shanda ikkovini hisobga olsak, hurmatli obunachilar, 6,5 ga baribir 7,5. 7 14 dan to'g'ri kelarkan-da. 14 million so'm jupi mana kela. O'tgan nig'ir bizani ham o'qingni ko'rsatdingiz-chi, mana. Bo'laveradi. Telefon nomeringizni bering aka. 94lik 784 77-76 akalar, shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Telegram bormi? Bor. Musofirda akalarimiz. Bor, bor. Bormi? Telefon qilib tushalmay qolsalaring akalar, shu nomerda Telegram bor, aloqaga chiqaverasizlar. Mana jonivor. Yeb ichiga, hurmatli obunachilar, ayoq qo'liga sinab olishga berilaveradi bemalol. 14 million so'm jupiga kami bor ekanlar. 14 million so'm. Xudo xohlasa, ikkovini bitta olganga yana ham tushib beriladi ekanlar. Yo'lda qilib beriladi. Tezda aloqaga chiqaverasizlar. Manzilni eslatib o'tadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani, Do'stlik mahallasidagilar. Lekin nima deydi? Pulim bo'lganda hurmatli obunachilar o'zim olib qo'yardim. Novoslar o'ta yoqdi lekin menga, bormi? Kuchli ekan, bor. Bu aka sutdan chiqana bemalolar? Sog'lar kuydirilgan. Sog'lar kuydirilgan-a?